keladi. Ey qiz, oyog'ingga naski kiy, kasal bo'lasan, yutalasan hozir. Ha, ana, молодец. Yutalyapsizmi? Yaxshilab yutaling. Onani aytganini qilsangiz o'lib qolasiz, a siz, a? Nima qilyapsan sen? Dars qilyapman. Qo'shiq eshitib, klip ko'rib, a? Qo'shiq eshitmasam dars qilolmayman-da, oyi. A shuni yonini blok qilsang, tinchgina dars qilasanmi? Ha, blok qilsam qo'shiq o'chib qoladi-da. Telefoningni olasan. App Store'ga kirib, Jannatubi deb yozasan. Mana, qarabsanki mana. Blok qilsang ham aytaveradi, qo'shig'ing ham, kliping ham. Eng zo'ri reklamasiz. Bu yerda juda ham ko'p playlist va multfilmlar. Ilovani Google Play hamda App Store'dan bepul yuklab olishing mumkin. O'yin qilmay ye, tiqilasan hozir. Ay qiz, tush, hozir yiqilib ketasan shu yerda. Dadang kelsa to'g'rilab beradi. E, nimayam bo'lardi manga? Ha, ana, nima dedim? Yiqilasan dedimmi? Siz yiqilasan demaganingizda yiqilmasdim. Har doim shunaqa bo'ladi, aytasizki, shu narsa bo'ladi.